Mani eshitayotganlarga qattiq tegsa ham, ko'p kishi xafa bo'lsa ham, man bu narsani aytaman. Man bitta narsani guvohi bo'lganman: man namoz o'qiydigan va namoz o'qimaydigan insonni. Bitta narsa, bir kishi menga xiyonat qilib ketdi va bu narsani man bitta iymon bilan gaplashib o'tirganda aytganimda, "U qanaqa inson edi?" deganda, "Namoz o'qirdimi?" deganda, "Yo'q, o'qimasdi, man namoz o'qisam, divanda o'tirardi" deganimda, "Bunaqa inson bilan ishlama". Yo'q, o'zi yomon emasdi, yomonlik bir kishini haqqidan qo'rqardi, boshqa boshqa desam, yo'q, namoz o'qimaydigan insonlar o'ylaydiki, man hammasini yaxshi insonman, ya'ni shayton ularga taskin beradi: "San yaxshi insonsan, yomonlik qilmayapsan", deydi. Aslida ularni namoz o'qimayotganini o'zi yomonlik, chunki bu dunyoda shaytonni vazifasi shu, ularni namoz o'qishdan qaytarish, chunki bu dunyodagi farzimiz shu namoz o'qish deganiga man bitta narsani tushunib yetdim: namoz o'qiyaptimi inson, u shayton bilan kurashyapti deb. Namoz o'qiyaptimi inson, u harakat qilyapti isloh bo'lishga. Ertami kechmi namoz o'qiyversa, o'qiyversa, u isloh bo'ladi, ya'ni o'zini boshqaryapti, uni shayton boshqarmayapti. O'sha uchun namozingizni qanday qilib bo'lsa ham, sizni chalg'itsa ham, ongosiz aytsa ham, boshqa ishingiz bilan band qilsa ham, boshqa qilsa ham, namozingizni o'qishdan hech qachon, hech qachon o'zingizni uring, qo'ying, namozingizni o'qing. O'shanda isloh qilishni boshlaysiz. O'ylamang, "Man yaxshi insonman, man hech kimni haqqini yemayapman, boshqa qilmayapman", demang, chunki shaytonni vazifasi u emas. Shaytonni vazifasi sizni namozdan tortib olish, keyin u qolganlari bo'ladi. O'sha uchun siz tushuning, agar namoz o'qimayapsizmi, demak, shayton sizdagi o'sha vazifasini uddalayapti.